Qo'llari ham mashalloh juda ham go'shtdor chiqib yubordi. Alloh dargohida qabul qilsin. Qilayotgan ehsonchilarni qo'lda ham mashalloh juda ham go'shtdor chiqib yubordi, Xudo xolisa. Alloh dargohida qabul qilsin. To'shlari. Ehson qilayotgan akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Bittani niyat qilib turib, ikkitani so'yib yubordilar. Alloh rozi bo'lsin. Jigarlari ham xudo xolisa nok. 1 gram nuqsoni yo'q, xudo xolisa ikkalasini ham. Biri oq qo'chqor, biri sariq qo'chqor. Jiyanvar. Yaltirab turibdi jigarlari ham, nuqsoni yo'q, xudo xolisa orqasida ham, oldida ham mana. Juda ham go'zal. Iftorliklarga maza qilib yeyishadi, xudo xolisa. Alloh dargohida qabul qilsin. Mana dumbalari. Hech jonivor.